Assalomu alaykum. Kitob topshirmoqchi edim. Kitob. Qaysi yo'nalish? Pedagogika. Guvohnoma raqami? 679. Odam bo'lish qiyin kitobini o'qidingizmi? Ha, o'qib chiqdim. Mazmunini qisqacha gapirib bering. Menga mazmuni Abdulla bilan Gulchehrani hayot qiziq bo'ldi. Unda Abdulla Gulchehraga yetolmaydi ekan, oxirida Gulchehra o'zini o'ldirib qo'yadi. Gulchehrani onasi vafot etgani menga juda ta'sirli qildi, chunki onasi o'ta kasal bo'lar ekan, u kasalligini Gulchehra bilan uni otasi bilan ekan xolos. Keyin qoyalar bilmaydi ekan. Og'ir xastalik bilan Gulchehrani onasi vafot etgani menga juda ta'sirli qildi. Aynan nima uchun shu asarni tanladingiz? Bu o'zim qiziqqanim uchun buni tanladim. Ya'ni o'zbek adabiyotida O'lmas Umarovbek ijodiga qiziqasizmi? Bu juda ta'sirli kitob ekan. Buni tengdoshlarimga tavsiya qilaman. O'qib chiqsin, o'qish tavsiya qilaman. Demak, sizga maroqli mutolaa tilaymiz. Albatta, kutubxonamizda bu kitobni topishingiz mumkin.